surxondaryo viloyatining termiz shahrida biologik faol qo'shimcha mahsulotlarning nusxasini ishlab chiqarib sotayotgan yashirin sex aniqlandi o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro xonadonda yashirin sex tashkil etib Alhadaya va andragard singari biologik qo'shimchalarning qalbakisini ishlab chiqarayotgani aniqlandi biologik faol qo'shimchalar shunchalar ko'pki ular ichidan o'zimizga ma'qul firmalarning mahsulotini xarid qilib salomatligimiz uchun iste'mol qilish bugungi kun uchun yangilik emas ammo bunda buyurtma bergan mahsulotimizning qalbakisi ham mavjudligi kishini o'ylantiradi va siz xuddi shunday nomdagi soxta preparatni xarid qilsangiz achinasizmi albatta biroq oramizda shunday insonlar borki o'z nafsi turganda ko'pchilikning kuyib qolishini o'ylab ham ko'rishmaydi gapning indallosi bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining termiz shahar bo'limi xodimlari tomonidan avlab mas'uliyati cheklangan jamiyatining murojaatiga asosan tadbirkorlarning huquqiy himoyasini ta'minlash yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida xuddi shunday qalbaki dorilar qadoqlanayotgan yashirin sex faoliyati fosh etildi 1998 ming yilda qashqadaryo viloyatida tug'ilgan fuqaro termiz shahridagi uylardan birini ijaraga olib yashirin sex tashkil qilganligi va u yerda alhadaye va andragard biologik aktiv qo'shimchalar mahsulotlari nusxalarini qadoqlab muomalaga chiqarganligi ma'lum bo'ldi o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida mazkur fuqaro 86 qadoq alhaday va yuzqadoq androgard biologik aktiv qo'shimchalar mahsulotlari nusxalarini -ha xaridorga qirq million so'mga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan shuningdek huquqbuzarning yashash manzili ko'zdan kechirilganda u yerda 152 turdagi har xil yog' mahsulotlari suyuqliklar va bo'sh idishlar qadoqlar uchun tayyorlangan yorliqlar etiketka mahalliy giyoh va damlamalar hamda qadoqlar uchun tayyorlangan yorliq etiketkalarni ishlab chiqarishda foydalanib kelingan notebook va epson nomli rangli printerlar borligi aniqlanib daliliy ashyo sifatida olib qo'yildi shu o'rinda haqli savol tug'iladi qo'shtirnoq ichidagi bu tadbirkor soddadil odamlarni shu yo'l bilan aldab daromad qilishdan cho'chimadimi-kan? hech yo'q bu mahsulotni o'z yaqinlaridan biri xarid qilishi mumkinligi haqida o'ylab ko'rmadimikan alxadeaga aptekalardan baliq yog'i nol uchlik manunday kichkina baliq yog'idan olib bir yuz yigirma dona solib toshkentdan flakon chaqirib o'zim kisre chiqarib shu yopishtirib xato qilib sotganman keyin yani, androg mahsulotini sidanani kofe markadan chiqargan ezilgan sedana urug'ini ezilganini unday kapsula sifatida turganini sotib olib qadoqlab sotganman bu faoliyatimni noqonunligini bilardim endi tirikchilik sifatida nima deydi foyda <manyol>... ko'rish maqsadida <manyol>... qilganman <manyol>... qilgan ishimdan pushaymanman hozirda mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda shu o'rinda eslatib o'tamiz hurmatli yurtdoshlar va iste'molchilar har bir xarid qilayotgan mahsulotingizga e'tibor bilan qarang qalbaki mahsulotdan ehtiyot bo'ling